qadrdonlar, juma ayyomi muborak bo'lsin barchalaringa. Ulug' kun mana bugun Arafa, ertaga xudo xolasa Qurbon hayiti. Shu nima tandirda olib kelgan akamizmi, opamizmi, Alloh rozi bo'lsin, ehson qilib shu xonadonga tandirlarni olib kelib qo'yib ketibdi. Ismini ham aytmadi, boshqa ham shu akamizmi, kim bo'lishini qaytingiz, duo qo'yasizlar shuni. Shu insonda kecha ko'rgan bo'lsalar, mana to'sinlarimiz olib keldik. Mana to'sinliklar, mana mat, ya'ni qamish vasallarimiz. Ustakalarimiz kirishdi mana. Bunaqani. Stajga qilishibdi. Mana chiroyli tekis qilib stajga qilishib qo'yishibdi. Alloh rozi bo'lsin. Qadrdonlar, biz shunaqa ishlar bu loyihamiz. Yani 5 bola bir. Shu ko'rib boradigan loyihalaring. Mana vasallarimiz. Kecha olib kelgan edik. Xudo xolasa haytdan kelgan to'sinlarni tashab, vasallarni qoqib, loy bosish boshlanadi. Chiroyli chiqayotgan bo'lsa, qadrdonlar like bosasizlar, o'zlaringizning fikrlaringizni qoldirasizlar, kommentariyalarda qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ey, hamisha duoda bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishlik barcha-barchamizga nasib aylasin. Yana bir bor Qurbon hayiti muborak bo'lsin barchalaringa. Sog' bo'ling. Mana ertagalik Qurbon hayitimizga yana qo'yimiz keldi. Uchinchisi. Uchinchisi bu. Hozmaqlaydi. Assalomu alaykum. Keling aka, keling aka. Assalomu alaykum. Kelyapsizmi? Qo'ya mana yotib ketdi. Divan solib beribsiz. Bunga mazza qilib ketdi. Assalomu alaykum. Azizlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qullo bola, Imron kanal obunachilari. Bu qo'shqarimizni Elbek obi deydi. Ha. Beshvoydagi uloqamizga g'ishlar beryapti, ehson qilib. Shu ukamiz mana qurbonlikka ehson qilib yuborib qo'yibdi. Alloh rozi bo'lsa endi ukamizdan ham. Bu ehsonlarda faol bo'ladi deb yo'q edi ukamiz. Bu xolasa ehsonga Allah da dünyada kalıp kısım adam ne ki? İdaya. Bir turist sekip kola hıda kalırsın. Kola hıda Allah razı olsun. Hemen de Allah razı olsun. Vakıf koyasınlar. Sizler de sağ olayla selamet dolayılar. Aynen. Beylek sana. Şükürler. Aynen miyiz olsun? Kuyum olamaz. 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 Yok yok. Kuşan için görüyor. Yok yok. Yok yok. Rahmat Allah. Akalar diyen duvak koyasılar şapakamızı insanlar ekleşi oldu. Yok yere yem olmadı. Rahmat sağ olun. Rahmat sağ olun. Hayatlar yaşadık zor lila. Sağ olun. Kıda olasın nasipse. Kaytam olsun. Hazır bardı nasıra taşar biz dedi. Kolye nasıra var kila. Bu hiç gelgen var kolye var kiraz mı sen? Bu üçüncü koyuyoruz eke. Kurbanlık ya. Kurbanlık ya. Nariga qo'qqan qo'qqaroq. Bu suvni almashtiraylik, to'g'rimi? To'g'ri? Buni qo'y. Mana, o'zi emas. Sal o'rgatib oling, qo'yib oling. O'rgatib oling, mana. Alloh razı bo'lsin, rahmat. Elbekdan Alloh razı bo'lsin. Doim o'tgan yil ham bitta qo'shiq bergandi. Boringiz. Endi senga qo'yib o'ring, yana xashaylarda o'ldi. O'zimiz qurmasa bu. Ya, shuni arqonini yechib o'ring. Arqonni yechib o'shing. Mana shu xashaylarda o'ldi, boring. Qadrdonlar, mana nima aytdim? Nima ham bor aka, mana. Nima deydi? Anjirmi? Anjir. Ke, men anjirni ham tek ko'rsam. Sen yo, yugurma, u qo'y u, u oxiri itam. Maqlat, mana qadrdonlar, anjir, anjir. Mana qaraylar, bunday asib. Endi uzr yuvmadik, iloji bo'lmadi, yuvishga ham vaqt yo'q. Shirin aka. Bu yerda xudo qilsa qaytdan keyin nima qilamiz endi? Ha, buni o'zi kimdir nima?
Anjir gel. Kimdir menga va'da beradi? Anjir, anamaqa olib keberaman, anjir olib keberaman deydi. Yo'q, yeyapman, yeyapman. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'rayotgan odamga aytaman, anjir olib keberaman deysiz. Rahmat. Alloh qasqi, nasibamiz qo'shilgan ekan aka. Urgash olamiz. Hozir zo'rdim. Tushunadingiz? Bo'ldi. Siz qandosh ekan, deb qo'yaring. Yani gel, patira öyle. Çıkarayım bakayım. Bak olayım yazın. Nega? Chiqiyaringa. Bolashga ko'pin bezib turib qochdingiz. Assalomu alaykum. Olajon bo'lyapsa, xayrli qo'ylar, ko'ngil saqlamat bo'lsin. Kelasi qurbon haytgacha hammalaring, oilalaringiz bilan tinchlik, xotirjamlik va kelishuv nasib qilsin. Hozir mana qurbonlik uchun yetti qo'shqarlik keldi mana. Qurbonlikga, qurbonlikka olgan sahiblarimizdan Alloh razı olsun. Xudo xolasa ertaga bir 50 ta oilaga, bundan tashqari yana bir 20 ta oilaga, nasib qilsa bir 70 ta jami 70 ta oilaga xudo xolasa shu yo'llar tarqatib beramiz xudo xolasa. Alloh razı olsun hammalaringizga. Umrlaringizga, rizqlaringizga, mollaringizga baraka topsin inshaalloh. Bolajon dunyosi, bemor bolajonlarimizni hammalariga komil shifo topsin. Ehsonchilarga nur uzoq bo'lsin. Yaman akar. Geldiler. Ha, tuxumlarimiz olib kelishdi, fajonalar. Qani? Ha. Olib kelinglar, olib kelinglar, olib kelinglar, turmanglar. Vaqt ketyapti. Qadrdonlar mana bugun hali ehson qutularimizni joylashtiryapmiz. Ertaga erta bilan xudo xolasa qo'ydi so'ysak shu bilan keyin tarqatamizda duo qilib turinglar qadrdonlar. Assalomu alaykum jannat boshqalar kanalining ehtiyot bo'ling ko'p. Men har safargidek kadr orqasidanman. Operatorlar aziz sizlar bilan salomlashyapti. No operator operator adi. Juma ayyom bilan barchalaringizni qutlayman. Ertaga qurbon hayitlari bilan qutlayman. Barcha barobar bo'lsin. Chiroyli kunlarda nasib aylasin. Yanagi oy, yanagi shu kunlarda ro'za-i Ramazon, mana qurbon hayitlari diydor qilish barchamizga nasib aylasin. Mana yonimda ya bir-birimizni olish. Allah tabaraka. Assalomu alaykum. Jannatga oshiq. Kanalini obunachilar qadrdonlar. Barchalaringizga kelayotgan qurbon hayit muborak bo'lsa, sog' bo'linglar ilohim. Shuni mana olyapmiz. Kanallariga omad. Rahmat. Obunachilari, ashadiy muxlislariga omad. Rahmat mana. Qayerda bo'lsa ham o'z panohida asrasin Allohim musofada yurganlar. Mana o'zimiz yurtda yurganlar barcha-barchasini juma ayyomi bilan ertangi kun qurbon hayiti bilan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar. Tilovala TV kanali. Ya Tilovala TV kanali. Ketdik mana biz. Sevgida biz. Tuxumlar. Et tuz ham bor ekan. Tuzni ham olinglar. Tuzda siz olib keldingizmi? Ha, tuzlar, tuxumlarni olib kelishdi. Namagimizni bir qism dedimda. Bu dunyoda ham mana shu tuz namak kerak ekanda. Ashir oyini tuz kelganda yaxshi qilib qo'ygan. Alloh. Sharqilib qolmani endi ozlik ko'p bo'lsa ham.
azgina etmen çakaldım da endi Allah bilir. Qadirdan güzel etasizlar. Xudo xolasa nasib qilsa ertaga ehsonlarimizni tarqatamiz. Qiynalgan oilalarga qadirdonlar, xudo xolasa nasib qilsa ertaga yana davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.